Zor kutganlar biladi buni. Men kabi his etolgay chuqur. Bugun qishning oxirgi kuni. Omon keldik, Xudoga shukr. Yana ko'klam qozondi zafar tabiatning ushbu jangida. Va sharaflab buni daraxtlar, gullar tutdi fevral so'ngida. Ammo taqvim bo'yicha bahor hali tuzuk quruq kelmasdan yoki qishni bo'lsin deb bekor yuqoridan buyruq kelmasdan maysalar bosh ko'tardi dangal qonunga rioya qilmasdan. Tortolmaysiz uni soliqqa. Qozilarning hukmi o'tmaydi. Qo'llari yo'q kishanlanmoqqa. Bahor radarlarga tushmaydi. Tabiatni uyg'otar nuqul fevral topmasidan nihoya. Buyruqbozlik bahorga bir pul. Xudoning xohishi.